اتلوا كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد سنالر بولسن پیغمبر مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم درود و صلواتلر بولسن. من الحمد لله Alloh taolaning fazli va marhamati ila Ramazonning 11-kuniga ham yetib keldik. Alloh taolo siz va bizga bu kunning xayr barakotlaridan nasib qilsin. Alloh taolo mana shu Ramazon oyidan barchamizni gunohlarimizni kechirgan holda chiqarsin. Jahannamdan ozod bo'lgan holda chiqarsin. Qarzi borlarga Robbimning o'zi qarzlarini uzishga yordam bersin. Mushkili borlarni Robbim mushkillarini oson qilsin. Musofirda yurgan birodarlarimizni Allohim o'z panohiga olsin. Oilasini bag'riga sog'-salomat qaytishligini Robbim o'zi nasib qilsin. Keling azizlar, duo qilaylik. Bismillahir Rohmanir Rohim. Robbimiz, biz iymon keltirdik. Bas, bizni yuvohlik berguvchilar qatoriga yozgin. Robbim, qalbimni keng qilgin va ishlarimni oson qilgin. Ishlarimning rivojini bergin, barakasini bergin Robbim. Hech qachon o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Allohim, sendan fazlu karaming va rahmatingni so'rayman. Zero bu ikkisiga o'zingdan boshqa hech kim egalik qila olmaydi. Allohim, yaratilishimni ko'rinishimni chiroyli qilding, xulqimni ham chiroyli qilgin Robbim. Allohim, senga shukr qilishda va seni zikr etishda, ibodatingni go'zal bajarishda bizga yordam bergin. Allohim, ey osmonlar va yerni yaratgan zot, dunyoyu oxiratda o'zing hojamdirsan. Umrim bitib sen o'zing belgilab qo'ygan ajalim yetganida musulmon holimni jonimni olgin va meni ham solih bandalaring qatoriga qo'shgin Robbim. Allohim, senga qilinadigan gunoh bilan bizning oramizni to'sadigan qo'rquvni va jannatingga yetkazadigan to'atingni hamda dunyo musibatlarini bizga yengillashtiradigan aniq ishonchni ulush qilib bergin. Allohim, bizni tirikligimizda qulog'imiz, ko'zimiz va quvvatimiz bilan manfaatlantirib, uni bizga merosxo'r qil. Vafot etgunimizcha omonda qilgin. O'chimizni bizga zulm qilganlarga qaratgin. Dushmanlarimizni ziyoniga bizga nusrat ber. Musibatimizni dinimizda qilib qo'ymagan Robbim. Dunyoni eng katta g'amimiz va ilmdan bo'lgan bosh maqsadimiz qilmagin va bizga rahm qilmaydiganlarni bizlarga boshliq aylamagin Robbim. Butun dunyodagi mazlum mazluma birodarlarimizga o'zing yordam bergin. Allohim, menga bergan ilmingni manfaatli qilgin va foyda beradigan ilm bergin. Mening ilmimni yanada ham ziyoda qilgin Robbim. Allohim, gunohlarimni kechirgin, hovlimni keng qilgin va sen menga rizq qilib bergan ne'matingni barakotli qilgin. Amin. Ya arhamar rohimin.